Qiyinchilik ko'rib inson hur bo'lur. Sadafdek qadalib qator dur bo'lur. Mol, dunyo, pul, tillo ketsa uning o'rniga shirindan shirin jon qolur, inson qolur. Bilsalar bas. Bu yorug' olam ichinda borligingni bilsalar bas. Eli yurt xalqing uchun darkorliging bilsalar bas. Alloh bergan rizqi ro'zni terib yashar har bir inson. Berganiga 100 000 shukur qilganini bilsalar bas. O'tganlarni yod etibon, Qur'ondan duo aylabon, el yurtin obod aylabon, yurganini bilsalar bas. O'z eliga xor etmagan, hech narsaga zor etmagan, o'zidan darig' tutmagan, vatan qadrin bilsalar bas. Normurod aylagin duo, Allohga teng shohu gado, yurtingga qil jonni fido, xalqing salomat bo'lsa bas. Yurtingga qil jonni fido, xalqing salomat bo'lsa bas.